Buxorodagi Mang'itlar sulolasining 3-chi avlodiga mansub saroy. Bog' Buxoro shahridan 4 km masofada, shimolda, shahar chetida joylashgan. Dastlabki binolar Nasrulloxon 1826-1860 yillarda va Muzaffarxon hukmronligi davrida qurilgan. Abdulahadxon hukmronligi davri 1885-1910 yillarda saroy va xush manzara bog' barpo etilgan. Amir Olimxon hukmronligi davri 1910-1920 yillarda yangi saroy qurilgan. Assalomu alaykum. Ona diyor O'zbekistonning tarixiy obidalar shahriga sayohat etamiz. Sitorai Mohixossa saroyi. Eski saroy, g'isht to'shalgan 3 hovli va ko'pgina xonalardan iborat. Bu yerdagi Amir Muzaffarxon mehmonxonasi, keng baland zali, ikki tomondagi balxonali ayvonlari, yevropacha eshik va derazalari bilan ajralib turadi. 3 qismga bo'lingan murabba tarxli xonani tashkil etuvchi Abdul Ahadxon xonasi bir-biriga qarama-qarshi joylashtirilgan va bir xilda bezatilgan ikki zal o'rtasidagi baland supa orqali birlashtirilgan. Supaning g'arb tomoniga shohnishin taxt o'rnatilgan. Eski saroy sharqidagi Amir Olimxonning bosh qarorgohi. Yangi saroyga ravoqli muhtasham darvoza o'rnatilgan. Darvoza ustidagi ravoq O'rta Osiyo binolariga xos bo'lmagan shaklda ishlangan. Yon qismlari sirlangan, to'q qizil, ko'k gunavsha va havorang qoshin bilan qoplangan. An'anaviy sirkori parchinlar bilan birga Rossiyadan keltirilgan kafil qoplamalardan ham foydalanilgan. Darvozaning tepa qismiga ganchdan guldon shaklidagi bezaklar ishlangan. Yog'ochdan qilingan ikki tabaqali darvozaga milliy naqshlar o'yilgan va mis gul mixlar bilan mustahkamlanib, nafis guldor zulfin o'rnatilgan. Darvozaxonadan tashqi hovliga o'tiladi. Hovlining uch tomoni ayvon bilan o'ralgan. Darvozadan kirishda o'ng qo'lda kichkina favvora bor. Katta ayvon hovlining shimol tomonida, g'arb tomonida oq saroy. Janub tomonida esa oynavand ayvon, kutish xonasi va amirning qabulxonasi joylashgan. Binoga kiraverishda marmardan usta Abdurahim yonib ishlagan sher haykallari bor. Amir qabulxonasi dahlizi devorlari ganchdan naqshdor qilib bezatilgan. Namoyonlariga naqqosh usta Oqsaroy, ichkarisi sharqning jimjimador, nafis naqshlari, jozibador gullari bilan uyg'unlashgan. Devorning ko'zgulardan iborat bo'lishi va gul ganchdan ishlangan bezaklarning ko'zni qamashtiradigan darajada oqligi xonani ko'rkam qilib ko'rsatadi. Oqsaroy 2 yil mobaynida usta Shirin rahbarligida 25-30 kishi tomonidan qurilgan va pardozlangan. Yangi saroy rus muhandislari Sakovich va Margulis rahbarligida qurilgan. Qabulxona Yevropa uslubida biridan ikkinchisiga o'tiladigan qilib qator joylashtirilgan. Yangi saroyning kiraverishi bog'qa tutashib ketgan. Bog'ning shimol qismida haram joylashgan. Uning g'arbida haram xizmatkorlari uchun xonalari bo'lgan kichik hovli bor. Haram ikki qavatli va yarim doira shaklida qurilgan. Mahalliy me'morlik an'analarini o'zida saqlab qolgan. Bog'ning qoq o'rtasida 8 xonali ko'shk bor. Uning xonalari 8 qirrali qilib qurilgan mehmonxona atrofida joylashgan. Oshxonaning devorlari tilla va kumush suvi yugurtirib bezatilgan. Ko'shkning janubida to'g'ri burchakli devori, tokchali katta xona bo'lgan. Qolgan boshqa xonalar yotoqxona va xizmatkorlar uchun mo'ljallangan. Bog'ning janubida 2 qavatli masjid, katta hovuz 1917-1918 yili qurilgan. Hovuz kulrang marmar bilan qoplangan. Binoning ichida uzun yo'lak bo'lib, xonalari faqat bir tomondan shamollatilgan. Buxoro amirligi qulaganidan keyin 1927 yilda saroy muzeyiga aylandi. Hozirda bu yerda san'at va hunarmandchilik asarlari, saroy mebeli, zargarlik, Yaponiyaning 14-20 asrlarga tegishli chinnisi saqlanadi. Hamda Buxoro ustalarining oltin mahsulot ko'rgazmasini o'z ichiga oladi. Hozirda ham xuddi 100 yil avvali mehmonlarni qabul qiladigandek oppoq bino hovlisida ko'rkamli tovuslar kutib oladi.